Hormang Umid opa. Keling Nilufar. Ramazon ham tugab qolay deyapti-ya. Undan qanday foydalar bilan chiqdingiz? Ramazon menga juda ham katta foyda berdi. Aynan tartiblashni, vaqtimni tartiblashni o'rgatdi va ilm olishimga bir fursat bo'ldi. O'zingizga qanday foydalar bo'ldi? Men ham ko'pchilik qatori Ramazonni oila davrasida o'tkazganligim uchun farzandlarim juda ham tez ulg'ayotganligini sezib qoldim va ular bilan ko'proq vaqt o'tkazishga, ularni vaqtimni unumli foydalanib, ko'proq ularga mehr, tarbiya berishni foydasini oldim. Hademay ular qushlar kabi bag'rimizdan parvoz qilishadi. Shuning uchun ular bilan ko'proq vaqt o'tkazishlik foydasini o'zimga oldim. Sizlar Ramazondan qanday foydalar bilan chiqdingiz? Bular haqida izohlarda yozib o'ting. Sizlarni Muslimat.uz jamoasi nomidan Hamda Muslimat onlayn radiosi jamoasi nomidan Hayit ayyomingiz bilan muborakbod etamiz.